Ko'rayotganinglardek, buni boshga qotirib tashlashgan va hozir Gulhayo singlimizani o'sha yerga osib qo'yishgan. Qalaysiz? Yaxshimi? A? Og'rimayaptimi? Bir oy yaqin boshda turadi va osilib turadi. Bu operatsiyani birinchi amaliyoti hisoblanadi. Homiylarimiz, zakotchilarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Bitta kosmetolog opamizni ismlari Go'zal, onalarini ismlari Shohida, duo qilib qo'yinglar. $300 zakot berib ketibdilar. Muhammad aka, onalarini ismlari Gulnora, $500 zakot berib ketibdilar. Alloh rozi bo'lsin, duo qilib qo'yinglar. Shavkat, Feruza, Alloh rozi bo'lsin, bular ham bizani Navoiylik homiyimizni ota-onalari. Duo qilib qo'yinglar, bular ham zakot berib ketibdilar. Va yana o'nlab bizani zakotchilarimiz bor. Kimdir $50, kimdir $100. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Chinna bozordagi pasudachi opalar $50 berib ketishibdi. Abu Sahiydagi bitoy texnikadagi akalar $100 berib ketishibdi. Alloh rozi bo'lsin. Va inshaalloh qizimizni sog'ayib boryaptilar. Unutmanglar, bu qiz aynan sizlarni deb yana yashashi mumkin. Sizni deb yana oyoqqa turishi mumkin. Va bularda ko'pchilik nima kasal